Assalomu alaykum. Kuzatuvchilar, navbatdagi shtampli darvozamiz eng full variantda. 2025-yilga fason aytay. Samarqand viloyati Sazag'anga ulinadi. Darvozaning razmeri 53,29, balandligi 2,90. Nalichkalarimiz ikki yon tepaga 40 santimetrdan qo'shilgan. O'ziga xos qora nержавейкаlarni qo'yib berganmiz, ruchkalari. Zamoklarimiz har doimgidek sistema original zamok. Ochilib yopilishda hech qanaqa muammo shum bo'lmaydi, xudo xohlasa. Ichki taraf ko'rinishlari. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.